Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni nevrosteniya kasalligi bilan tanishtiraman. Bemorning yotganda tez uxlab qolishi nevrosteniya uchun xosdir. Asabiylashish, kimdandir ranjib, jahl qilish tufayli bemorlar tez darmonsizlanadi. Tez asabga tegadigan va darmonni quritadigan vaziyatlar hamda salbiy his-tuyg'ular vaqtidagi zo'riqish, qattiq charchash, kechasi kam uxlash nevrosteniyani yuzaga chiqaradi. Kasallik boshlanishida ozgina salbiy hissiyot yoki jismoniy zo'riqish vaqtida yurak urib ketishi, hadeb terlayverish, uyqu va ishtaha buzilishi kuzatiladi. Keyinchalik turmushdagi ba'zi salbiy ta'sirotlar oqibatida bemor sabr toqatsiz, mayda-chuyda ishlarni ham juda qiyinchilik bilan bajaradigan, bir xil sharoitda uzoq vaqt tura olmaydigan va hatto shifokor qabuliga kirish uchun uzoq vaqt kutib o'tira olmaydigan, tez asabiylashadigan bo'lib qoladi. Bunga tez jahl chiqishi, xafa bo'lish, ayniqsa jizzakilik va yig'loqlik qo'shiladi. Bemorga o'z vaqtida kerakli davo belgilanmasa yoki u dam olmasa, nevrosteniya alomatlari zo'rayib ketadi. Bemor o'z fikrini jamlash, o'qiganlarini o'zlashtirish, ismlar va voqea sodir bo'lgan vaqtlarni esda saqlab qolishga qiynaladi. O'zini majbur qilib ishlamoqchi bo'lganda boshi og'riydi. Ertalab uyqudan turayotgan vaqtdayoq o'zini darmonsiz his qiladi. Shu bilan birga ta'sirotlarga nisbatan qo'zg'aluvchanlik va sezuvchanlik oshib boradi. Yurak bezovta qilganda 2-3 siqim quritilgan do'lana mevasini xovonchada tuyib, yarim stakan suv qo'shib aralashtirasiz va olovda sal qizdirib olasiz. Hosil bo'lgan quyuq sharbatni kuniga 3 mahal ovqatlanishdan oldin 1 osh qoshiqdan iste'mol qilasiz. Yana bir muolaja. 2 osh qoshiq quritilgan do'lana 1 stakan qaynoq suvda 2 soat damlanadi. So'ng past olovda qaynash darajasiga yetkaziladi. Yana 1 soat iliq joyda dam yediriladi. Ertalab va kechqurun shu damlamadan yarim stakan miqdorida ichiladi.